Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namazda kiyimini şımarıp okuşluk hakkında savol verdiler. Bazılar şımını şımarıp oladı. Bazılar kuylegini yingini şımarıp oladı. Bu doğrusu da Sahih Buhari'de İbn Abbas radiyallahu anhuma'dan hadis kiyen. İbn Abbas radiyallahu anhuma etkiler ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Yettita suyak bilan sajda qilishga buyurildim. Va alla akuffa sha'ron va la thawba. Va sochni ham, kiyimni ham yig'ishtirmaslikka buyurildim deganlar. Ya'ni sajda paytida va ruku paytida va namozdan oldin ham, hattoki inson kiyimini etagimi yoki yengimi shimarishligi qaytarilyapti. Bu namozdan oldin bo'lsa ham, namozning ichida bo'lsa ham. Ba'zilarda bir xato, bir fe'l bor. Namoz kirishdan oldin bir etagini shimarib oladi. Go'yoki shu sunnat deb. Aksi, aslida Rasululloh hozirgi hadisda aytayaptilarki, 7 ta a'zo bilan sajda qilishga buyurildim. U 7 ta a'zoki peshona, 2 qo'l, ya'ni kaft va 2 tizza va 2 oyoq. Mana shu 7 ta a'zo. Va kiyimni va sochni yig'ishtirmaslikka buyurildim deganlar. Namozga kirishdan oldin yig'ishtirib olmaydi, aksincha yig'ishtirmaslikka buyurildim deganlar. Ulamolar buni hikmatini aytishganki, chunki bu go'yoki takabburga o'xshab qoladi degan. Ya'ni masalan, inson hojatxonaga kirayotganda etagini shimarib kiradi yoki yengini shimarib kiradi. Nima uchun? Chunki shu bir axlat tegib qolmasin, najosat tegib qolmasin deb jirkangandek qilib shu yengi va etagini shimarib kiradi. Inson shuning uchun namozga kirayotganda ham shunaqa qilib yengini yoki etagini shimarib kirsa, go'yoki bu takabbur bo'lib qoladi. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam inson namoz o'qiyotgan paytida mana sajdada peshonasiga bir narsalar yopishib qolsa, namozdan salom bergandan keyin hatto masjiddan chiqib ketmaguncha peshonasini artib tashlashdan qaytarganlar. Ba'zilar buni ham teskarisini qiladi. Sajda qilayotganda hali sajdaga bo'layotgan gilamini tozalab artib qo'yib, keyin sajdaga ketadi. Bu takabbur degani. Nima uchun sajda eng katta ibodat? Nima uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Aqrabu ma yakunul abdu min robbihi va huwa sajid." Banda robbisiga eng yaqin bo'lgan holati sajda holati deganlar. Sabab chunki inson o'sha eng toza a'zosini eng bir ko'rimsiz joyga qo'yadi, ya'ni odamlarning oyog'i bosiladigan joyga. Ana shu uchun bu Allohga shu inson shunday tavozu o'qiganligi uchun katta bir ibodatga aylangan. Endi bu inson bu ibodatni bunaqa qilib ma'nosini yo'qqa chiqarmasligi kerak. Sajda qilayotgan joyini tozalab olib, yoki sajda qilib bo'lgandan keyin peshonasini artib tashab, unaqa qilinmaydi. Xuddi shunday namoz kirganda ham etagini shimarib kirib, yoki yengini shimarib olishligi bu, yoki hattoki mana sochini ham. Bir inson agar uzun sochi bo'lsa, Rasululloh qaytaryaptilar, sochini ham yig'ishtirib olib namoz o'qimaydi. Ya'ni yig'ishtirib olib degani sochni o'rib qo'yib, borib qo'yib bitta qilib namoz o'qimaydi. Nima uchun? Bu ham chunki o'sha sochni yerga tegishligida go'yoki bu inson sochim ifloslanib qoladi yerga tegib, sochim supurgi bo'lib qoladi yerga tegib degan bir takabburga o'xshab qolmasin. Endi kimdir aytishi mumkin, men unaqa niyatda qilmayman deb. Shariatda u gap ketmaydi. Shariatda bir ishdan qaytarildimi, men bunaqa niyatda degan gap ko'rin yo'q. Shariat shuni qaytardi. Biz hozir aytayotgan ma'no bir hikmati xolos bu. Takabbur bo'lib qoladi degani. Ulamolar shuning uchun yana bir boshqa hikmatlarini ham aytishganki, takabbur bo'lmagan taqdirda ham bejizga yuqorida Rasululloh sajda a'zolaridan keyin bularni zikr qilmayaptilar hadisda. 7 ta a'zo bilan sajda qilishga buyurildim deb, keyin sochni ham, kiyimni ham yig'ishtirmaslikka buyurildim deyaptilar. Nima uchun sajda a'zolarini zikr qilib, undan keyin kiyimni ham, sochni ham yig'ishtirmaslikni zikr qildilar desa, sabab shuki, chunki soch ham insonga qo'shilib, shu 7 ta a'zoga qo'shilib sajda qiladi deyishgan. Masalan, bir inson sochi bo'lsa uzun, o'sha sochini o'rib bog'lab olmasa, sajdagi rukuga borganda unga qo'shilib soch ham engishib ruku sajda qiladi. Ibodat takomillashadi, ya'ni butun a'zolar bilan. Ammo agar u sochini bog'lab qo'ygan bo'lsa, sochi orqada to'mpayib turadi. Sajdaga ketganda u soch sajda qilmaydi. Shuning uchun ayollar ham namoz o'qiganda
sochini bitta qilib dumaloq qilib yoki boshqa qilib o'rab olmasdan ko'ylagini ichiga uzun qilib tashlab o'qish kerak. Ruku qilganda, sajda qilganda unga qo'shilib soch ham egiladi, bukiladi, ruku qiladi, sajda qiladi. Xuddi shunday kiyim ham. Agar inson masalan yengini shimarib olsa, sajdaga borganda, rukuga borganda u yengini uchi yerga emas, osmonga qarab turadi. Go'yoki men sajda qilmayman degandek bo'lib qoladi. Xuddi shuningdek etagi ham yoki shimini poychasi ham agar shuni yuqoriga qaratib shimarib olsa, mana bu holatda bu sajda qiladigan joy yerga emas, aksincha osmonga qaragan bo'lib qoladi. Ana shu uchun bu qaytarilgan deyilgan. Bu makruh, ya'ni ana shunaqa qilib inson yengini yoki poychasini shimarib namoz o'qishligi. Xoh namozdan oldin unaqa qilsa yoki namozni ichida shunaqa qilsa ham makruh. Endi bir boshqa hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Man jarra thawbahu khuyala lam yanzurullohi ilay." Kim kibr bilan kiyimini sudrab yursa, Alloh unga qaramaydi, nazar solmaydi deganlar. Katta bir kabira gunoh bu. Agar kibr bilan sudramagan taqdirda ham inson to'pig'idan pastga kiyimni sudrashligi bu ham harom. Chunki Rasululloh hadisda "Ma asfala minal ka'bayn fa huwa fin-nar" deganlar. To'pig'idan pastga tushdimi, u jahannamda deganlar. Boshqa bir rivoyatda "Izarul muslim ila nisfi saqay", musulmon kishining izori boldirin yarmigacha bo'ladi deganlar. Bu ma'nolarni biz musulmon insonning erkakni libosi qanaqa bo'ladi degan hadisda savolga javob berganda o'shanga javoblarda va tafsil aytgandik. Qisqasi, endi mana shunaqa holatda insonni agar kiyimi uzun bo'lsa-chi desa, aslida qirqib oladi. Meni kiyimim uzun deb shimarib olib yurmaydi. Aslida qirqib oladi. O'sha qirqib olgan muddatga qadar, qirqadigan muddatga qadar azzarratu qaddar bi qadriha deyiladi, zaruratni shu miqdoricha o'lchab, ya'ni o'shanga qadar kiyimni shimarib yursa bo'ladi. Endi bunga bir zamon vaqt ketmaydi. Bir muddatda shuni qirqtiradi. O'sha qirqtirgunga qadar kiyimini to'pig'idan pastga qilib sudrab yurmasdan shimarib olsa bo'ladi. Ammo boshqa holatlarda kiyimni shimarib o'qishligi bu nojoiz bo'ladi. Vallohu a'lam.